Bo'ldi, bo'ldi, kechpat ko'rishamiz. Qiz, yo'q, yo'q, bo'lmaydi, bo'lmaydi. Aha, xo'p, xo'p. Ey, mayxalaring, bo'ldi, hammasini hal qildim. Kechpat 5 da ketamiz. Hozir bo'tdan. Mayxala, sen bahona qilma. Qaynam tug'ilgan kuni edi, oxirda ko'kir. Bo'ldi, boraman. Bo'ldi, Rebeka, ket. Bo'ldi, olimga ishlash o'tib ketaman, yur. Shu borish shartmi? Hal bo'lmaydi. Men hech kim so'ramaydimi? To'xtalaringmi? Kunlar tonggacha bedor, kun bo'yi shomgacha bekor etaverardi takror. O'tgan ketgan gap otib, do'stlar bilan kulib, totib yoshlik zavqini totib. Bo'ydoqlik, bo'ydoqlik, o'zingga xon, o'zingga bek sultonlik. Eh, bu bo'ydoqlik, bo'ydoqlik, bu vaqtincha o'tar ketar vaqt chog'lik. Iris qayoqqa ketayotgan ekan? Tog'ga ketayotgan ekanlar o'rtoqlari bilan. Irisga mahkamroq turing, bo'lmasa echkiga o'xshab tog'ma tog' yuraveradi. Xo'p bo'ladi oyijon. Oyijon, otajon qachon qaytarkanlar tog'dan? Bilmadim. Toyib toyib olgin nafas, seni kutar oltin qafas, bo'ydoqlarga qilarsan havas. Ne boshing sira og'rimaydi, kimdir qaydasiz demaydi, yuraverarsan daydi. Eh, bu bo'ydoqlik, bo'ydoqlik, eh, o'zingga xon, o'zingga bek sultonlik. Eh, bu bo'ydoqlik, bo'ydoqlik, bu vaqtincha o'tar ketar vaqt chog'lik. Alo, Ozod qattasan? Ey, boralmayman-da. Aslan? Yo, yo, o'rtoq boramas ekanman. Boramas ekanman, o'rtoq, mazam bo'lmayapti. Yo, boramiz nima deganing? Boramayman dedim, o'rtoq. Choyxonaga borish uchun yetarmi xotinga kuching, bo'yningga ilar ola xurjun. Lekin uylanish ham yaxshi, oila dur erkakning naqshi, kimdir bo'larmikin qarshi. Eh, bo'ydoqlik, bo'ydoqlik, ey, o'zingga xon, o'zingga bek sultonlik. Eh, bu bo'ydoqlik, bo'ydoqlik, o'zingga xon, o'zingga bek sultonlik. Tunlar tonggacha bedor, kun bo'yi shomgacha bekor etaverardi takror. O'tgan ketgan gap otib, do'stlar bilan kulib, totib yoshlik zavqini totib. Eh, bu bo'ydoqlik, bo'ydoqlik, o'zingga xon, o'zingga bek sulton. Eh, bu bo'ydoqlik, bo'ydoqlik, ey, bu vaqtincha o'tar ketar vaqt chog'lik. Mana osh keldi, osh keldi. Qayoqqa? Sanlar bir uylamagan ekan, ey, hamma bildi o'zi. A mana biz ham uylanganmiz, lekin o'tirimiz mana kurukda. Ha, bo'llaring. Alo. Ya, assalomu alaykum, xotinjon. Ayo, nimaga unda qadaysiz? Boryapman hozir. A men sizga oshob qo'ydim. Ha, hozir boryapman, xotinjonim. Mana men shu yil to'chini uylanaman.